Kaç bu yenge? 91 91'li 6-6-8 Bu lükleri bile Hake koşup koyayım reklamaya Birler hake O zaman içki halatlar Bu oldu Ne iş buldu yapsa ki bunu? 6800 kamını kıbiramız Variantı gelişeylik Geliş almayayım Kötü or kalıştı verim abi Numeri zaten bu yenge Aha. Siz 40 tane pul var desa aka. Bir olasan. Gaplashamiz. Telefon qilamiz, adlashamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 2008-yil mana akalar ko'rdilar. Nexia 1 da buferi qorasidan ko'rsatgan deganlarga stanoy mashinaga almashtirsak. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Rahmijon kanalining qadrli obunachilari. O'rtoqlar, Qo'qon mashina bozorida turibman. Nexia 1, Nexia 2 larning chiroylarini videoga olaman. Variant, barter, hammasini chiroyli qilib qo'yganman. Egasidan talashib, tortishib, sizlar uchun 1000 dollar, 1200 dollar arzoniga chiroyli qilganman. Hozir Nexia 1 ni olib turibdi. Mashinaning holati yaxshigina holatda ekan, asfalt bo'lgan, tepada luklari ham bor ekanlar. Shuni 4500 ga beraman deyapti, arzoniyasini ham chiroyli qilib beraman deyapti. 4200 qilishda bermadim, ustiga yuradi berib yuboraman deyapti. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Faqat sizlar uchun bir chiroyli video bo'lgan, kanaldan uzoqlashmanglar. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'linglar chunki kanalda zo'rini topib oldilar aka. Videoni oxiriga ko'rib bitta layni bosib qo'ysangiz, shunda o'zlar amin bo'lasizlar, pushaymon bo'lmaysizlar. Ya'ni eng zo'r mashinalar faqat shu videoda. Nafaqat Nexia, barcha mashinalarni Matiz Spark hammasini chiqarish kerak qilyapman. O'zlarga ehtiyot qiling. Rahmon rahim. Hurmatli vatandoshlar, ko'ringlar, stanoy svetda Nexia 2 ni ko'rsatyapman. Holat akalar, konditsionerlari bor, xudoli sons motor 2009-yil ishlab chiqarilgan. Aka kraskasi qanaqa? Nexia 3 ta joyda petnosi bor. Petnosi bor. Probeg qancha edi? 287000. 287000 yurgan. Dokument qanaqa bitadi aka? Xohlagan dokumentni chiroyli qilib beramiz. Yaxshi. Ichki holat, parokrida, kalpaylar, balonlarning holati, padranuklar xudo xolasi yaxshi. Texnik holat xudo xolasi zo'r. Motorda rasvot yo'q. Konditsionerlarga ishlaydi. Hadovoy korobkalar hamma yo'lga javobi. Hamma yo'lga javob aka. Aha, linonim qilingan, poligon tashab qo'yibdi akalar. Eshiklar, afshivka ko'tarib tushirgich, upravleniya, sideniyaklar ko'ringlar mana. Holati barlari. Xo'p deganda, magnitofon, torpedaning ustki qismi akalar. Ko'rib o'zingizlar baho beraverasizlar. Holati yaxshi. Bu tomon stoykalari ham yaxshi ekan. Orqa tomon sideniyalari ham yaxshigina, katalog qismlari ham. Xo'p, chiroyli qilib 5000 dan tushib beramiz, deyapti. Hamma yo'lga javob ekan dedi. Aha. Texnik holatidan umuman gap so'z yo'q dedingiz aka. Mana orqa tomondan ko'rinishlari kerak, chiqib tushish joylari, obshivkalari. Hop, balonlari ham xudo xolasa mana orqa tomon parokrilari, daje choklari, pechatlari ham yaxshi. Oldin xudo xolasa pechat ukam deyapdi. Bosing aka. 025 nomer ostida. Yaxshi, bu tomon choklari ham, ko'rinishlari. Bu holatlari ham xudo xolasa, bu holatlari ham yaxshi. Jonim, gaz balon, zapas balon, pollari, shumka yaxshigina holatda deyapti. Hamma yo'lga javob kelishtirib beraman men armonga dedi akalar. Mashina yoqqan bo'lsa o'ylanmasdan aloqaga chiqaveringlar, chiroyli qilib beratgan ekanmiz. Bu holatlari. Mana akalar bagajlari. Nech pul deyapsiz aka buni? 5000 kamini qilib beramiz. Bering variantga bir mazza qilsin o'zbeklarim. Dehqonlar, ajdan yo'q variant emas. 3 oyda gapiring, 6 oyda gapiring. Bankdan olib berasizmi? Bankdan olib berasizmi? Bo'ldi aka. Mashinaga almashtirsak. Yo, almashtiramiz. Almashtiramiz. Naqd sanaganga 40 ta bor desa-chi. Yo'q. 4.5 ta qilishdan bergan. Bermadingizmi? Zo'r narx qildi, lekin 4500 qilgan bo'lsa aka. Oz qoldi mahal. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. Aha. 145 7002 hurmatli vatandoshlar, aloqaga chiqasan. Hozir aka. Bo'ldi aka. 1000 dollar yetmay qolsa ajdanga qilib bering unda. Ha? Buzib yuborishim. Bir oygacha. Bu qolingiz biz. Ha? Boshqachadan kelmadingizmi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar aloqaga chiqib ko'rasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deya. Aka, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Arzonroq qilib beringa kelishtirib. Bo'ldi. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Xo'pmisiz? Gap yo'q aka. Assalomu alaykum. Qaysi gapingizga ham boshiga ketdi uje. Esladingizmi? Yo'q aka. Ashada ko'rishdik.
Akalar ko'ringlarchi, 1996-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1. Xo'p, 090 ter nomer ostida. Endi bularni probegini aytishning umuman hojati yo'q. Kraskasiga keladigan bo'lsak, bir qarashda o'zining xususiy radnoy kraskasiga o'xshab ketadi. Lekin o'rtalar kraska polnosti sepilgan. 2015-yil Gentra'ning kraskasidan sepkanman kam deyapti. Bundan 6 yil oldin. Xudo xohlasa. Qayerdagi aka mashina? Qo'qonning mashinasi. Dokumentli bo'lga bitadi. Mashinani lekin vidini ochibdi, istarasini ham chiroyli qilib qo'yibdi, daje buferlari ham. Lekin ko'p mashinani ko'rsanglar, buferi bilan mo'nunda ranglarda ajralishi bo'ladi, lekin bunikida bir xil yondashi bir-biriga moslashib ketgan. Xo'p, qani holati, motorlarining ko'rinishlari. Aka, oldi orqa butmi? Umuman yo'q. Bo'ldi, rusitlari ham o'ziniki radmi? Bo'ldi, motorlar injektor akalar. Gazlar o'rnatilgan, podvodniklari, dekorativlari, buxorlari. Xudo xolasa, ukam mashina but deyapti. Liboy ustasiga tekshirtirib olaversin deyapti. Oldi orqa pechat, usitlar almashmagan. Balon holatlar, ichki holat parok kirilar, kalpaklarining ko'rinishi. Linonim qilamiz, poligin tashab qo'yibdi. Avtoshipka ko'tarib shirguchi upravleniye, sizinchi hol barlar. Mana sizlarga holati. Hop, ichki holatlari ham ko'rinishi. Aka, texnik holatidan gapiring. Minishga tayyor xudo xolasi. Motorlarda rasvod, hadovoy korobkalar. Hamma yo'g'i go'zal. Espero qo'yganman. Nima deysiz? Korobkani ham espero. Korobkani ham espero qo'ygan ekamiz. Yaxshi. Xo'p, deganda ko'rasizlar akalar holatini, bu tomon ko'rinishlari, eshiklar ko'rinmay. Polnosti chiqib tushish joylari sizinchi xol ko'rinmay. Xo'p, dokumentlar bo'yini bitkizib berasiz. O'z nomingizdami? Dehqonchilik. Dehqonchilik dehqonga chiroyli qilib beradi. Yaxshi, xo'p, gaz balonlar, bu tomon ko'rinishlari, bu holat choklar akalar, gaz balon, zapas balon, damkrat kuluch, pollarning ko'rinish holatlari yaxshi. Ko'rib bizga bir qator baho beringlar akalar. Bu tomon ichki holatlar. Bo'ldi. Nechpul deyapsiz aka buni? 4200. Bering variantga bir chiroyli qilib aka. Yo'q, variantga sotilmaydimi? Xo'p, mashinani almashtirsak-chi barter qilib? Yo'q, aka, bartergan, faqat naqd. Faqat naqd pulga. Hurmatli vatandoshlar, mana egalaridan ol deysizlar, mashinaga faqat naqd pulga deyapti akamiz. Bir 35 ta naqd bor desa-chi. Bo'ladimi? Ishtirsangiz. Nech pul qildi bozor? To'rda atrofida bitadi. Nima desa shunaqa. Do'lasa 4000 ning atrofida bitkiz beraman ukam deyapti. Aloqa chiqish bo'lsin. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Akalar, aloqaga chiqib o'rasizlar. 33 li. 009. 009. 0013. Bo'ldi, gap yo'q aka. Hech bo'lmasa ajdaniyasini qilib bering. 2 hafta 20 kunga 1000 dollar pulim yetmayapti, uzib yuborish kerak degan. Bunaqasi ajdaniyasi. Bo'ladi. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Lekin menga mashina yoqtirdi, ular bu men qilib qo'yibdi. Mana. Aka, qo'shib qo'yam reklamaga. Hop. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Akalar charchamayapsizlarmi? Bo'ldi aka, xizmat bo'lsa shu yerdamiz. Laklab bosyapsizlarmi? Ha, laklab. Gumburlatinglar. Yashang aka, rahmat. Reklama qilib qo'yam aka? Mana, shunaqa akalar ruxsat bermaydi-da. Ha, reklamada shu. 2008-yil mana akalar ko'rdilar. Nexia 1 da buferi qorasidan ko'rsatgan deganlarga stanlov sepdi. Aka, probegi qancha mashina? 340. O'zini haloli. Sof. Hop, kraskasichi. Kapot, qanot, bitta eshik. 2008 akalar ko'rasizlar holati. Texnik holatidan gapiring. Motor rasxod. Hadovoy korobka. Javob. Usitlar o'zining xudo xolasi. Konditsionerlar ishlaydi. Remey. Xo'p, so'ng akalar ko'rasizlar, reduktorlari, podvodniklarning ko'rinish holatlari. Qayerdagi mashina ekan? Shahar. Shahar, Qo'qon shahrining o'rtoqlar mashinasi ekan. Ko'rasizlar holatini. Xo'p, deganda umuman olganda mashina minishga tayyor. Dokumentini liboyini bitkizib beraverasiz. Bo'ldi. Xohlaganini kelishtirib bitkizib beraveramiz deyapti. Balon holatlari akalar ko'ringlar, ichki holat, parok kirilarining ko'rinishlari, bu tomon ko'rinish holatlari yaxshi holatda mashina. Xo'p, deganda 2013 linonim qilingan poligonni tashlab olamiz. Eshiklar, avtoshipka, ko'tarib shirguchi upravleniye, sizinchi hol bar. Mana holati, ko'rinishlari. Xo'p, deganda hani 342 ming akalar. Magnetofonlar GVC, torpedaning ustki qismlari,
Mashinaning holati ukam xudo xolasa yaxshi deyapti. Orqa tomon sidenye ko'rinishi, patolog qismlarining holati. Xo'p, deganda ko'rasizlar, bu tomon ko'rinish holatlari. Ana sizlarga holati, chiqib tushish joylari, sidenye chiqurlar, bu holatlari yaxshi. Xo'p, mashinaning tashqi ko'rinishi ham, video ham bor ekan akalar. Texnik holati ham xudo xolasa yaxshigina ekan. Ko'raramiz qani. Pollarini ko'rsatukam deganlarga ko'rilar qani. Bismillah. Zapas balon. Dam kirati tutkuluchi yo'q ekan. Mana shumkalarni mana qotirib qo'yibdakilar. Holatlari. Tamam holatlari bu holat. Hoz akamizdan so'raymiz qani necha pul kerak ekan. Xaridor keldi. Men keldim o'sha xaridor bo'lsayapti vatandoshlar. Aka necha pul deyapsiz buni? Kamini qilib beramiz. Variant qanaqa? Yo'q. Mashinaga almashtirsak, barter qilib. Bo'laveradi. Plus minusini gaplashaveramiz akalar. Xo'p, mana. Onam kelib ketdi. Bankdan pul olsa bo'laveradi. Siz rasmiy bo'lishmasak. 40 ta naqd pulim bor desa, aka. Bir olasan, gaplashamiz. Gaplashamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 90li. 349 33 50 aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ajdaniyasini qilib berasiz? Ha, mayli. Bo'ldi, 15-20 kunga ajdaniyasini qilib beraman deyapti vatandoshlar. Aloqaga chiqinglar, xudo xolosa chiroyli qilib beraman ekan deya minarmonga. Nima qildik aka, qo'shib qo'ydikmi? Ha, aka. Qo'shmaymizmi? Mana sizdanmi? Bunisimi? Atmojnasi. Bu seniki. 2006-yil ishlab chiqarildi. Kraska. Bo'ldi, tushunali. Aka? Probeg qancha edi? 430. 430 ming. Motor rasxot yo'q. Rasxot problema yo'q, motor korobka hamma yo'q. Xadovoy korobkalarga javob. Konditsioner bu? Ishlaydi? Remen qo'yish kerak. Remen qo'yish kerak, bo'laveradi. Bu tomon ko'rinish holatlari patentlari bu qoladi. Mashinaning oldi orqasi bu. Dehqonchilikmi? O'z nomingizda. Bo'ldi, dehqonchilik. Dehqonlar ko'p so'raydi, dehqondan olay bir maza qilay deb. Ichki holat, parokrilar, kalpaylari, balon holatlari, o'rta holatda. Qayerdagi mashina? Rishton. Rishtonliklar ko'rayotgan bo'lsa, salom yozib qo'yinglar. Linonim qilamiz, poligin tashab qo'yibdi. Yashiklar. Hafshibka ko'tarib shuruklar polnisti. Sidenye holatlari. Xo'p. Yaxshi. Ko'rlarchi akalar, magnetofon, tarpedamsk qismi 432 ming yurgan holat. Necha yildan beri minasiz mashinani? Texnik holat qanaqa? Shu gaz berma, xolosa yog' almashtiraman. Ha. Boshqa holat. Xadovlar yaxshimi? Motorda rasxot yo'q. Yo'q, rasxot motor umuman. Korobkachi? Javob hamma. Hamma yo'qga javobi? Yurishlarga javob. Nexus 2lar bilan bosishaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Nexus 2lar bilan bosishaveradi akalar, mana orqa tomondan ko'rinishlari. Ukam behijolat-da, 1.5 yildan beri minaman, hamma yog'ini chiroyli qilib qo'yganman. Nexus 2lariga javob liboy nom kelaveryapti. Yaxshi, asosan manaqa choklarini ko'rishga e'tiborliroq bo'linglar. Pol qismlari, zapas balon, mana sizlarga holati, bu ko'rinishlar. Qani? Bu tomon ko'rinish holatlari ham xudo xolasa yaxshigina kelar, ko'ringlar. Aha, bu ko'rinishlari ham xudo xolasa yaxshi va chiroyli. Ko'rib o'zingiz aloqaga chiqasizlar. Necha pul deyapsiz buni? 5 dan tushirib beramiz aka. 5 ming kamini qilib beramiz. Bering variantga bir 2 ming puli borgan. Mashinaga almashtirsak-chi? Sotiladimi? Bo'ldi aka. 5 dan tushib beramiz. Nasiya qildi-da. Aka, 40 ta bor desa-chi, kelisinmaganini. Qalay bu? Ha. Telefon qilsa bir maslahatlashaylik. Mi variant 48 ga bermadi. Yo'q-a? Variantni necha joyga dedi? 6 oyga. 6 oy. Yarim yilga 1000 dollar variant. Zo'r bo'lib. Zo'r qittoman. Yuryapti rashk ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 6 yil ko'rib, 6 yil. Bo'ldi aka, bersan, xudo xolasa, dorzonroq bering minar menga. Aka, qo'shib qo'ying reklamaga. Nima qilay? Bo'ldi aka, sizga bo'lmasa qo'shmayman. Keling endi qo'lingizni olib qo'ying aka, dorzonroq bering endi olarmonlarga. 2009-yil tagi oq ekan, hurmatli vatandoshlar, sariqqa bo'lgan. Sariqda ham ikki xili bor ekan. Bittasi o'chadi, ikkinchisi o'chmaydi. Bu qaysindan? Bunday o'chmaydi. Va kraska qovasi bo'ladi. O'chmaydi lekin. Oldorqa butmi? But.
Aka texnik holatidan gapiring. Texnik holati motorlar yo'q emaydi. Probegi qancha buni? Probegi 530 ming. Mhm, motorlar soti yo'q. Xaridorni biz ham syomka qilib qo'ying. Bo'ldi, gap yo'q aka. Olgani keldingda? Olgani keldingizmi? Gap yo'q. Hisob ketamiz, xudo xolasa. Alolla 15. Aha. Tana. Balon holatlari 15, ichki holat, parokrilar tiniq deyapti aka. Ko'raverasiz, kampaylar. Podravniklarning ko'rinishi. Umuman rasvot yo'q. Minishga tayyor mashina aka. Hada o'ylar chotki. Siz ustasiz. Hada o'zingda ishi bor lekin. Ishi bor. Ha, ustamizingiz to'g'irlab olib chiqmabsiz hada o'g'ini ham. To'g'irlaymiz. Ana akalar, korobkalar qanaqa aka? Korobkalar yaxshi. Tiniq. Dokumentidan nima deymiz aka, dokumentidan? Liboya. Ichki holat, parokki, a, linonim qilingan, poligon tashab qo'yibdi. Eshik afshiga ko'tarib turguncha upravlyaniy sedan ichki hol, barlar bor. Mana stoyka holatlari. Akam xudo xolasi men o'zim ustaman deyapti, mashinaning holatini chiroyli qilib qo'yganman deya. Magnitofon, torpedaning ustki qismi, holatlari. Hop, orqa tomon sedan ichki hollar, patolok qismlari yaxshi. Hop. Ko'rinishlari, bu tomon chiqib tushish joylari, bu holatlari yaxshi. Xo'p deganda. Aha, choklarini ko'rsatgan deganlarga chok qismlari. Gaz balonlar bor. Zapas balon. Yo'qmi aka zapas balon? Zapas balon yo'q. Aha, pol qismlari yaxshi. Yurgan mashina tayyor. Necha pul deyapsizlar buni? 308 deyapti. Biz gaplashamiz. 3800 kamini qilib beramiz. Variantga kelishtirib bering, chiroyli qiling. Yo'q, variant yo'q. Barterachi. Bank ham yo'q. Bank, bank qilib beraveramiz. Naqdga nech pul gapsiz aka? Naqdga kelmay qo'ysin, 3600. 30 ta bersin, to'g'ri qilib qo'ying, shuni chiroyli narx qilib. Bo'lmaydimi? Qalanta aytishgan. Nech pul berishdi? 3-4 qilishdi beraman. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90. Aha. 157. 157. $59.07 Ajdani qilib berasizmi? Birar 2 hafta, bir oyga gaplashamiz. Xudo xolasa telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasiz akalar. Mana holat. Sog' bo'ling aka, xizmatdamiz. 2016 ekan-a? Pulini bilmaysizlar. Barakabot Mokri Svetdagi 2016 o'rtoqlar, mana holati mashinani. 6500 ga do'stlar. 15 ming buning yili? 16. 2016, kraska toza. Toza. Probegi chi? Nech pulga bo'ldi aka? Ha? Naqd pulga. Bo'ldi, qulluq bo'lsin, pulidan siz ham baraka toping aka. Eshiklari kirib 6500 ga. Yangilardan ham ko'rsatgan, eski tuskilar ko'rsata olmaydigan yangilarga 2015 yil 107 ming yurgan, kraskasi top toza, pat salafan mashinani olib chiqqan. Nexia 2 rangi oppoq svetda. Holati xudo xolasa mana sizlarga ko'rinishlari. Kondisionerlar, Dons 16, Delcor akkumulyatori, podravniklari ham top toza, xudo xolasa usliklar almashmagan, hammasi go'zal. Gazlar o'rnatilgan, bu holat ish ko'rinishlari, kapotlarning ko'rinishi xudo xolasa yangi toza mashina. Ana aka, aka qayerdagi mashina? Farg'ona. Dokumentli bo'yga bitadi. Ichki holat, parokrilarning ko'rinishi. Texnik holat xudo xolasa ideala, minishga tayyor. Bo'ldi, gap yo'q. Qani, ichki holatlar akalar ko'raverasizlar. Linonim qilamiz, poligon tashab qo'yibdi. Eshiklar ham top toza akalar. Eshiklari, ko'tarib tushirishlari, upravleniya, sideniya, barlari. Stoykalari ham ko'ringlarchi, oppoq. Barcha musofirda yurganlarga, O'zbekistonda yurganlarga nasib qilsin. Magnitofon, radnoy, torpedaning ustki qismi holati. Orqa tomon sideniya ko'rinishi, patolok qismlari yaxshi. Xo'p, deganda ana eshiklarini ochilib yopilishlariga boraman da akalar. Qirs qirs. Yaxshi. Orqa tomondan ko'rinishlari. Gaz balon, temiri, zapas balon, damkrat quyuvchi pollari polностью shumka, choklari ham top toza akalar. Bu holatlari ham polностью mashina yaxshigina holatda. Ko'rib o'zingizlar bir qator beraverasizlar. Zapas balon tushmagan, darvoqi. Nech pul deyapsiz aka buni? 6800 kamini qilib beramiz. Variantga kelishaylik. Kelisha olmaymizmi? Barteriya qanaqa barteriya? Aka osh chekilaga? Yo'q, aka naqd pul. Faqat naqd pul. Bankdan pul olsa bo'lsa kerak. Bo'ldi. 2500, 3000 pullar bo'lsa bankdan pul chiqadi. Aka naqdga nech pulga bermadingiz? Naqdga 2000 ga bermadim. Bo'ldi. Oz qoldi mahr? Nomeringizni aytib qo'ying.
93 li. 402 26 02. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Ajdaniyasi qanaqa bo'ladi mashinani? Ajdani qilib bera olmaymiz. Mana akalar, yon tomondan ko'rinishi MX2 oppoq yangi holatda. 2013-yil ishlab chiqarilgan. Aka joningiz tinchmi? Rangi oppoq MX2 ko'rasizlar holatini. Mashinani umuman olganda ko'rinishi, tashqi ko'rinishlari rangi oppoq. Numaram 515, hurmatli vatandoshlar, ancha munchasiga emas. 515 ishlatish. Dons motor reduktorlari, podravniklarning ko'rinish holatlari, ichki holat ko'rinishlari. Motor rasxati umuman rasxat yo'q ekan deyapti. Usitlar o'ziniki. Xo'p. 115 ming yurgan. Hadoy korobkalar qanaqa? Baliq. Baliq. Shunday aspalga qo'yib yuborasiz ga to'ra. To'rali bo'lmagan yangi. Yashang, to'rtta bo'lgan gap yangi, ichki holat parokriya. Kraskasini ayting baliqni. Kraska bor. Qancha? 30-40%. Oldi orqa but. Butun. Butun bo'laveradi. Poworot nechalar aka? 1.6 Lux Lasetti rolli nom qilingan poligon tashlab olamiz. Eshiklar, shipki ko'tarib shuruvchi upravleniya, sizning chexol, bar, stoyka holatlarining ko'rinishlari. Rul Lasetti rollari. Xo'p, ko'ringlar mana holati. Magnetofon o'ziniki radnoy holati, torpedaning ustki qismi, kojinning qoplamalari, orqa tomon sidenya, patolok qismi. Bo'ldi aka, hozir o'taman. Bo'laveradi. Mana ko'rib o'zingiz baho beraverasizlar. Yaxshi, orqa tomonini ham eshiklarini bir qator ko'rsatadigan aka. Aka, qayerdagi mashina? Aka, dokument qanaqa bo'ladi? Xohlagandagi. Xo'p, ichki holat, parokriya, xohlagandagi. Umrini oxirigacha generalni qilib beraman. Umrini oxirigacha generalni qilib beraveramiz. Aksioni nomida 2ta 5, o'rtada 1. Xo'p, shart turing chakamoni. Choklarini ko'rsatadiganlarga mana aka. Mana polni sepechat. Xudo onasi zavodskoy deyapti. Bu holatlari ham zavodskoy. Xo'p, qani nimalar bor? Zapas balon, damkrat kulishlari qani? Ollari oberiladi bu yerda. Gaz balon, temir aka bu. Temir gaz balon. Bo'ldi, nech pul deyapsiz? 48 dan. Hech yo'q beriladi. 4800 dan o'tib beriladi. Bering variantga bir mazza qilishsin. Variantga. Bo'lmaydimi? Mashinaga almashtirib barter qilsakchi? Kimdadir Matiz bor, Spark bor. Bo'laverar, farqi yo'q. Naqdga 40 taga barakami? Nech pul qildi bozor? 13. Bozor nech pul qildi? 42. 4200 ga berilmadi. Oz qoldimi axir? Nomeringizni aytib qo'ying aka. 91. 91li. 668 14 88. Oho, nimalar bo'lib ketdi? Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Oh, Nexia 1 luklari bilan. Aka, qo'shib qo'yaym reklamaga. Nechi yili? 2006-yil ishlab chiqarilgan stanoviy svetdagi Nexia 1. Hurmatli vatandoshlar, ko'ringlar, 087. Kraskasi qanaqa? Asfalt qilingan. Oldi orqa butmi? Butun. Yaxshi. Balon holatlar, ichki holat, parokriyalar, kalfaylar akalar, pavorotniklari. Shunki, xo'p, linonim qilamiz, poligon tashlab qo'yibdi. Eshiklar, afshirkalar, ko'tarib surgichlar, upravleniya. Mana polni stens stoyka holatlari. Ko'rasizlar. Bu tomon stoyka holatlarini ham bir qator ko'rib ko'rasizlar akalar. Yaxshi. Sidinchi xola. Rullar mana sizlarga 437 ming yurgan. Monitor torpedaning ustki qismi. Xo'p, mashinaning holati ichi yaxshi qilib qo'yibdi akalar, ko'ringlar-da mana. Komfort qilib qo'yganda mashinani o'zi uchun tayyorlagan ekan. Qani, tepada luklari bor. Hop. Nechi pul deyapsiz aka buni? Oxiri 4.5. Oxiri 4.5. Texnik holat qanaqa? Hamma yo'q bo'lgan. Motor rasxot, hadoy korobkalarini hamma yo'g'ini cho'tki qilib olib chiqing deyapti. Sons injektor motor reduktorlari, podravniklar xudo xolasa yaxshigina go'zalgina bo'lib qo'yishlar. Usitlari ham o'ziniki, almashmagan. Xo'p deganlar, tepada luklari bor akalar. Mashina yaxshi. Qayerdagi mashina aka? Qo'qonda mashinasi. Qo'qonda Nexia 1 ekan vatandoshlar, ko'ringlar. Orqa tomonlari gaz balon. Bu tomon choklari, bu holat ko'rinishlari akalar mana. Bu tomon ko'rinish holat choklari. Aha. Zapas balon damkrat quruch. Bu holatlari go'zal. Nech pul deyapsiz buni aka? Oxiri 4.5 aka. Bo'lishini aytib qo'ydingizmi?
40'a verin hiç olmasa? Yok, 42'ye verin. Doğru. Variantı kanaka variantı? Variantı yok akeler. Başına gelmeştirsek? Labo gelmeşemiz akeler. Numeri zaten koyun. 33'lü, 506. 87, 87. Bol, bazarız versin akeler. Dokumentleri boyun kıberesi? Özün namizde, bol orad. Eşitlerken özün namizde, lakin maşını yaşı halat deyken. 4500 iştirdi yap. Like de gümbüllettiler, koko maşını bazardan siyom gelerimize kullanmaktadır.